Malibu mashinasini полный ходовой larni qilib beryapmiz, mana полный Merc ходовой qilib yig'ib beryapmiz. Nimalar qilyapti? Amortizator katta переделка, перекачка li, oldi orqa сальный blokli Mercedes bo'ladi. Orqa amortizator чашка si ham Mercedes qilib beryapmiz. Oldi колодка larni Hardron firmasidan qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, JM bilan bemalol raqobatlasha oladi, zo'r chiqyapti. Подушка lari ham ketib qolgan ekan, подушка larni ham qo'yib beryapmiz original JMdan. Mana katta переделка amortizator mana bunaqa резьба li bo'ladi. Ko'pchilik katta amortizator shundoq qo'yib qo'yadi deb o'ylar ekan, yo'q. Katta amortizator faqat ichida sistemasi Captivaniki bo'ladi. O'qi korpusi o'ziniki bo'ladi. Bu o'zini ko'rinishi. Keyin balki втулка lari plastmassaviy bo'ladi. Biza quyma rezinka, Spark orqa чулок втулка sidan foydalanib qo'yib beramiz. Keyin mana плавающий lari ham alishadi. Orqa кулак da mana плавающий lari bo'ladi. Bu g'irchillab, to'qillab ovoz beraveradi. Buni заводской dan qo'yib beramiz. Buni Renchkidan ham qo'ysa bo'ladi, akalar. Renchkini qo'ymasdan hozir бюджетный variant tanladilar akam. O'shaning uchun заводской dan qo'yib beramiz. Xudo xohlasa, mashina mana shu набор dan keyin katta bo'ladi, yumshoq bo'ladi yurishlari. Shunaqa xizmatlar uchun bemalol pastdagi nomerlarga aloqa chiqib kelsanglar bo'ladi. Malibu ikkisi жесткий bo'lib qiynalib yurgan akalarga jo'natib qo'ysanglar, mana shu набор ni yig'ib beramiz. Katta bo'ladi, akalarimiz mazza qilib yurishadi. Pastda nomer qoldiramiz.